Mana yangi joyimiz, kiraverish boshlandi. Oyoq kiyimlar shu yerda yechilinadi. Yangi oyoq kiyimda kiyib turib kirib ketilinadi. Bu yerda har mana bitta двухспальный кровать, dushlar kiradi bu yerga. Katta bu yerda reception. Bu yerda mana 4 kishilik xonamiz. Bu yoqda oshxonamiz qolib ketdi, hali tayyor emas. Дальше bu yerda ham bitta спальный, bu yerda hali tayyor emas. Bu ham bitta спальный. 4 kishilik xonamiz. Buning ichida bitta dush ham bo'ladi. Yana bu yoqda ham bitta xonamiz bor. 4 kishilik xonamiz ichida, hamma 4 kishilik xonalarimiz ichida stol, televizor, shkaflar hammasi bor. Xo'p, bu yoqda yana bitta спальный xonamiz ichida televizor, o'tiradigan joylar hammasi, санузел, dush. Bu yoqda yana bitta dushimiz bor. Hali tayyorlanmagan. Bu yerda yana bitta dushimiz bor. Bu yerda женский, мужской hojatxonalarimiz, tualetlarimiz.